Assalomu alaykum aziz qo'shiqsevar bolajonlar. Qo'shig'imjon qo'shig'im ko'rsatuvi yana efirda bolajon telekanali orqali O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Bulbulcha bolalar xor va raqs ansambli bilan birgalikda go'zal kuy qo'shiqlarni tayyorlab keldik. Hozirgi qo'shig'imiz ham Olmani qarang deb nomlanadi. Qo'shig'imizning shoiri Polat Mo'min bo'lib, bastakori esa Dilorom Amanullayevadir. Sizlarning yoshingizga mos qilib, ovozlaringiz chegarasida go'zal bir taronani bastalaganlar. Hozir ansamblimizning kichkintoylar xor guruhi ushbu qo'shiqni e'tiborlaringizga havola etishadi. Marhamat. Mana